Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Azizbek Hamdam. Ko'pchilikning talab va istaklariga binoan Oppo telefonlarining har bir modelini texnik xususiyatlari bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Ushbu telefonimiz Oppo A12 telefoni hisoblanadi. Bu O'zbekiston bozorlarida yangi brend bo'lsa-da, lekin bozori juda ham chaqqon. Ushbu telefonning sotilish reytingi ham juda ham yuqori. Xalqimiz orasida eng ko'p ommalashayotgan telefonlardan biri. Hozir ushbu telefonni texnik xususiyatlari bilan tanishtirib o'taman. Oppo brendi ostida chiqayotgan telefonlarga bo'lgan talab hozirgi kunda juda ham yuqori hisoblanadi. Ushbu telefonlarning xaridorlari ham yurtimizda ko'plab topiladi. Telefonning ichidan original galovkasi chiqadi, mana ko'rganingizdek, va Type-C kabeli, original kabellari. Telefonning o'zi ham matve ko'rinishda, juda ham yorqin ranglarda va uning ma'lumotnomasi yozilgan kitobchasi chiqadi. O'qib tanishib olishingiz mumkin. Chexoli ham original chexol hisoblanadi, mana ko'rib turganingizdek. Telefonning o'ziga keladigan bo'lsak, telefonning orqa kamerasi 2ta bo'lib, asosiy kamerasi 13 megapiksel va 2 megapiksellik yana makro kamerasi mavjud. Bitta yorug'lik datchigi bor, ya'ni fonari. Mana bu yerda esa barmoq izi bor, siz bemalol foydalanishingiz mumkin. Old kamerasi esa 5 megapikseldan iborat Full HD va HD tasvirlarini bemalol tasvirga tushirishingiz ham mumkin. Telefonning yon tomonlari va orqa tomonlarining hammasi qalin plastik qoplamadan qoplangan, matve ko'rinishda. Oppo telefonlariga 1 yillik servis xizmatlari mavjud. Ushbu telefon 2020 yildan beri ishlab chiqarilib kelmoqda. 2G, 3G va 4G'larni bemalol qo'llab-quvvatlay oladi. Uning ekrani esa IPS hisoblanib, 60 Hz chastotada ishlay oladi. Corning Gorilla Glass 3 texnologiyasi qo'llanilgan ushbu telefonda. Uning iOS versiyasi Android 9 Pi'ni tashkil etadi. Uning diagonali 6.22 düğümünü tashkil etsa, o'lchami esa 1520x720 pikseldan iborat. Prosessori esa MediaTek Helio P35 bilan jihozlangan, 8 yadrlik bo'lib. Telefonning doimiy xotirasi 3 yoki 4 GB'dan iborat bo'lsa, ichki xotirasi esa 64 yoki 32 GB bo'ladi. Smartfonning akkumulyatoriga keladigan bo'lsak, 4230 mAh tok sig'imida ishlay oladi. Telefonning akkumulyatorida Li polimer texnologiyasi qo'llanilgan. Uning og'irligi atigi 165 g'ni tashkil etadi. Yon tomonida 2ta nano SIM karta va 1ta SD karta ketishi mumkin. 256 GB'gacha siz fleshkadan foydalanishingiz mumkin. Oppo A12 telefonlarini xarid qilsangiz, siz hech qachon afsuslanmaysiz, to'g'ri tanlov qilgan bo'lasiz. Sizga ham ushbu telefonlarni tavsiya qilaman. Mana qadrli kanalimiz a'zolari, Oppo A12 telefoniga bo'lgan sayohatimizni ham yakunlaymiz. Ushbu telefonning texnik xususiyati sizlarga yoqdi degan umiddaman. Ushbu telefonni xarid qilish uchun bizning manzilimiz Original Optim telefonlari savdo do'koniga tashrif buyuring. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariyada izoh qoldiring. Yana qaysi telefonlarning texnik xususiyatlari bilan tanishishni xohlasangiz, bizga murojaat qiling.